Yaqin borsam maylimi? Yaxshi niyatda bo'lsangiz keling. Bolakaylar nima sababdan yig'lashyapti? Ochlikdan. Qozonda nima bor? Suv bor. Tinchib uxlab qolguncha chalg'ityapman. Alloh Umarning jazosini bersin. Ey ayol! Baraka topkur, Umar ahvolingizni qayerdan bilsin? Bizga bosh bo'lib bizdan bexabar. Yelkamga ort. Men ko'taraman. Qiyomatda gunohimni ham ko'tarasanmi? Siz solib turing, men aralashtiraman. Bolalarga bering. Olinglar, yeyinglar. Alloh sizni mukofotlasin, yaxshi inson. Amirul Mo'minin bo'lishga siz loyiqroq ekansiz.